bir odam xotinini ozodaligidan, pokizaligidan, erga qilgan e'tiboridan kunduzi yulduz ko'radigan bo'lib ketibdi. Shunchalik zihin o'tkir, shunchalik ko'z o'tkir bo'lib. Ayoli erini kiyimini har kuni almashtiradi. Bir kosaga ovqat suzadigan bo'lsa, 7 marotaba yuvib, e'tibor pokiza, piyolalar, chinilar, bozordan olib kelingan narsalarni nihoyatda toza e'tiborlik bilan qarab, yotadigan o'rinlar toza pokiza bo'lganligidan inson qanchalik pokiza sharoitda tursa, pokiza narsalarni tanovul qilsa, dili ravshanlashadi. Aql ziyraklashadi. Ko'z o'tkirlashadi. Ko'cha-ko'ydagi kasb-kor barakat topadi.